Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana yana bozorimizga yangi high-tech fason ishlarimizni olib chiqib qo'ydik. Ularimizni razmerlariga kelsak, 90 ga 2 metr yotib foydalanadigan joylari. Joylash joyi 210 ga 90 joyga joylanadi. Bularimizni machalkasiga kelsak, machalkalari 8 santimetr. Yaxshi machalkalarda, materiali ham teddy materialda bo'lgan, yaxshi materiallarda. Taylarini ochib ko'rsatsak, taylari 100% российский laminatda bo'lgan. 3 tadan mexanizmlari bor, ushlab turadiganlari. Bular narxlariga kelsak, Andijon shahar bo'ylab 2 500 000 so'mdan yetkazib beramiz, qolgan yerlarga kelishilgan holatlarda.